Assalomu alaykum. Tabiiy nur korxonasida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Bu karkasimiz komfort fasonniki bo'ladi. Ichlari полный краска sepganmiz. Yomg'irda qolib ketsa ham bularimizni zanglari chiqmaydi. Mahsulotlarimiz butun O'zbekiston bo'yicha qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar yetkazib berilaveradi. Inshaalloh buyurtma beraverasiz. Nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerga telefon qilib buyurtma beraverasiz. Краска lar Turkiyani порошок ga qirilmaydigan yaxshi краска ko'rib turibsiz mana. Ya'ni qo'l bilan qirilsa, tortsangiz mana shunday qilib misol qirilmaydi. Mana bemalol. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha yetkazib berilaveradi. Ha, краска dan chiqqan bular dekoniki, ratani deko fasonniki. Karkazi bularga shu rezina to'qiladi. Bu esa краска joyimiz, mana kreslo fasonlarimiz ham inshaalloh filiallarimizga tayyorlanmoqda. Bu yerda mana ratanlarimiz tayyor. Inshaalloh buyurtma beraverasiz. Manzilingizga qarab bir kun, uzoq 2 kun yetkazib berilaveradi, cheklanmagan miqdorda, xudo xohlasa. Bularimizni o'sha ratanlarimiz oltitalik, sakkiztalik har xil ranglardan tayyorlab qo'yganmiz. Buyurtma bersangiz, yetkazib berilaveradi. Kreslo fasonlarimiz, bu yerda ham juda ancha kreslolarimiz bor. Bu yerda mana lola fasonlarimiz. O'zbekiston bo'yicha bitta komplekt olasizmi, stulni o'zini olasizmi yoki stolni o'zini olasizmi, farqi yo'q, yetkazib berilaveradi. Mana bu yerda bularimiz deko fasonimizni мокрый rangi. Brendlarimiz Tabiiy nur brend asosida chiqadi, ko'rib turibsiz. Tabiiy nur va nomerlarimiz 91lik 899 29 93 nomerlar yozib qo'yilgan. Bularimizda tagida kreslari bor, ya'ni shu rezinaga, mana shu joyga stulga o'tirganingizda rezinalar cho'kib qolmaydi. Asosiy yuk xuddi shu ko'rsatgan kresimiz ushlab qoladi. Bularimiz bukib qo'yganmiz. Endi yig'iladi. Mana bu yerda ham yig'ilish jarayonlari. Mana, xudo xohlasa, съёмка ertalabda qilinyapti. Endi bolalarimiz ishga keladi, xudo xohlasa, mana bu yerda ham tayyor qilib qo'yganmiz. Murojaat qilaverasiz. O'zbekiston bo'yicha istaganingizni yetkazib beriladi. Keyin bizda, xudo xohlasa, yumshoq mebellarimiz ham bor. Bularimiz mana. Bularimizga aksiya bo'lyapti. Arzonroq qilib beraveramiz. Bir 10 komplektcha bor. Har xil ranglarda, mana молочный, ko'k, серый karkazlari tilla rangda bo'lyapti. Bularga hozir aksiya bo'lyapti. Buyurtma berasiz, arzonroq qilib yetkazib beraveramiz. Oynasi mana ularimiz eng full variantda kalyon oyna bo'ladi. Ratanlarimizniki. Buyurtma beraverasiz, yetkazib beraveramiz. O'zbekiston viloyat markazidami, viloyat chekkasidami, farqi yo'q. Bitta komplekt olsangiz ham, плюс stulni o'zini yoki stolni o'zini olsangiz ham yetkazib beraveramiz. Bu yerda mana tayyorlari bir 60-70 komplekt bor. Inshaalloh buyurtma beraverasiz. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Shu aytganimizdek, bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha yetkazib berilaveradi. Bu sakkiztaligimiz ham hozir Toshkentga chiqib ketyapti, Yangi O'zbekiston tarafga. Stollar ikkita bo'ladi. Tepada ko'rib turibsiz, eng full variantdagi kalyon oyna bo'ladi. Размер i 180 ga 80 плюс tagida yana bitta qo'shimcha stoli bor. Pastga bemalol non, choy, qand, qurus, mayda chuda mahsulot qo'yishingiz mumkin. Xudo xohlasa, yetkazib beraveramiz. Shu aytganimizda videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasiz. Yaxshi kunda, xudo xohlasa, uchrashguncha omon bo'linglar.